هذا رسول الله هذا حبيب الله هذا رسول الله هذا حبيب الله هذا حبيب الله هذا حبيب الله Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum. Hürmetli televizyon görüşler. Mana bu Resulullah programımızın 4. saniye görüşmelerine kızgın qarşılaymiz. Ben Abdullah Elgun. Qadirlik qarindoshlarimiz, ko'rurmanlarimiz, hammalarga ma'lum bo'lgandek, biz bu muborak ulug' ayning boshlanishi bilan teng boshlagan bu güzel programımız inşallah bugün 4. saniye geldi. İnşallah her günü şu ulug' aylarning sharofatidan ibadetlerinden, faaliyetlerden her xil ruhimizni paklaştırdıgan, güzelleştirdigan bu faaliyetler bilen birge biz Peygamberimiz bo'lgan bizga eng ulgu bo'lgan Resulimizin tunib o'tish uchun bir qadar tafsili holatda tunib o'tish uchun boshlagan programımız inşallah nurg'un yaxshiliklarga vesile bo'lishini Allohdan umid qilamiz. Programımızga her daimgidek programımızın daimlik mehmoni hurmatli Habibullah Kösani Ustaz Sharq Turkiston Ulamalar Birligining a'zosi Habibullah Kösanining taklif qilib, qimmat vaqtini chiqarib kelganligi uchun oldindan ko'pdan-ko'p rahmat aytamiz. Sizlarga mana shu fursatni yaratib berganlar uchun Alloh sizlarga rahmat qilsin. Alloh razı olsun. Ko'pdan-ko'p rahmat. Qadrli qarindoshlar, inshaalloh biz ekran oldida chiqib turgan nomerlar orqali bizga savollaringiz bo'lsa, albatta biz bir oylik programmani o'rinlashtirib, oldin olamiz shunda tafsili holatda ma'nogan o'zimizningki plan nimamizni yo'l xaritimizni sezib oldik. Ammo lekin savollaringiz bo'lsa programma jarayonida berishga yoki programmadan keyin yozma shaklda berishga tirishimiz savollaringizni yozsanglar bo'ldi, WhatsApp orqali yo'llasanglar bo'ladi. Bevosita programma kirsak hurmatli ustoz, bugungi 4-sanimizda bugungi sanimizningki ana temasi oiladagi Rasulullah. Biz ilgirki 3 sonda Resulimizningki farqli nimelerini söylep öttük. Bugün biz ailedeki Resulullah'ın tunub öteyli. En başta Resulullah'nınki aile hayatı qandaq edi degan müşahede başlap kirsak. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah ve salatu vesselamu ala Resulillah. Ve ala alihi ve sahbihi ve men vala. Elbette bu ulug' Ramazan ayida biz burunmu dedik Ramazan ayi o'zgarish ayi. Özümüzni ıslah qilish ayi dedik. Mush Ramazanni mushu bir yaxshi yaxshi dada, yaxshi qo'shna, yaxshi musulmon bo'lib o'zimizni ıslah qilsak, nayt cho'ng bir ulug' Ramazan bo'ldi. Endi qanday qilamiz degan chaqda buning bir o'lchim bo'lish kerak. Rasululloh bizningki o'lchimimiz va o'rnakimiz. Rasululloh akram sallallohu alayhi va sallam ayni vaqtda bir harbiy qo'mondon edi. Allah'ın dinini yetkizdiğin bir peygamber idi. Aynı vakitte bir mescidinin imam idi. Bir devletinin reisi oldu. Yani bir o'qituvchi bo'ldi Peygamber Aleyhisselam. Ümmetke bilmegeni bildirdiğin. Şu paytning o'zida Rasulullah en yaxshi dada, en yaxshi bo'ldi. Rasul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem Allah subhanahu ve Taala'nın Kur'an-ı Kerim'deki وَعَاشِرُهُنَّ بِالْمَعْرُوفِ Sizlar ayolinglar bilan chiroyliqcha uy tutinglar degan oyatni oilasida %100 amillashtirdi. Bu sizlar ayolinglar bilan chiroyliqcha uy tutinglar degan gap, ya'ni bu yerdagi chiroyliqcha degan gap har qanday chiroyliq gap so'zni, har qanday chiroyliq ish harakatni va har qanday chiroyliq go'zal axloqni o'z ichiga olgan. Payg'ambar alayhisalom oilasida gap so'zdi go'zal, iş hareketi güzel, ahlak da güzel idi. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem bir bütün Allah'ın dinini yetkiziş mecburiyetini öz üstüge algan idi. Bir devletinin gımini yetti. Ailenin gımi, Müslümanların gımi şunda turuqluq yine ailesiga köngül biletti. Ailesini yani Peygamber aleyhisselam tahminen Peygamber Aleyhisselam ölüp ketken vaqtida 9 ayoli qilib qolgan edi. Rasul Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem Kur'an'da sübbatlangan en yaxshi dada, en yaxshi erning obrazini to'liq yaratgan bir payg'ambar.
Şunun için her bir Müslüman Resulullah'ınki hayatını, Resulullah'ın bir buluş hayatını, bir dadı buluş hayatını yaxşı düşünüp hayatı tatbiqlansa, hazır biz duch kelayotgan oiladagi nurg'un qiyinchiliklar hal bo'lgan bo'ladi. Hem de Resulullah ailede qandaqdi degan kelgan chaqda bu Resulullah'ınki qanda aildagi ahvolni tafsili deyishga bir necha programma, bir necha soatlik vaqt yetmaydi. Albatta. Men hamda şu Resulullah'ınki şu aildagi ahvoldan bir necha nuqtada to'xtalman, bir 2-3 nuqtada. Birinchisi Rasul sallallohu alayhi vasallam o'z dedi. Xayrukum li ahli va ana xayrukum li ahli. Sizlarning eng yaxshinglar oilasiga, ya'ni ayollarga, bolalarga yaxshi bir dada bo'lganda, ondan keyin yaxshi bo'ldi dedi. Bu yerda namozingni yaxshi o'qiganlar, hajni chiqatim qilganlar, Alloh yo'lida eng jihad qilganlar demay, yaxshinglar oilasida yaxshi o'qiganlar dedi. Chunki sog'lom oila, sog'lom bir bo'lish hamma ishning yaxshi bo'lishiningki bir muhim atlanish nuqtasi bu. Mesela Resulullah Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'nin şu ailesinde meninki, üzemninki bir okup Resulullah'ın hayatını okusam, Resulullah'ın en muhim işlerden biri ailesiyle devamlı birlik bulup ulavalen sohbetleşiş, ünpetleşiş. Dedim o Resulullah'ın şunda iş çıktı. Allah'ın dini, devlet gemi, bütün ümmetin gemi, nurgun işler vardı. Şunda bolsa mu yine ayalları olan devamlı sohbetleşiş, mungduşuş bu nait Resulullah'ın hayatındaki muhim noktalarından birisi. Mesela Resulullah'ın hayatında mesela İbn Abbas radıyallahu anh şunda deydi. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem bomdat namazını okusa gün neyzuyu götürgüçülük Resulullah'ınki mescid oturatdı. Şundan derhal uyga qaytıp her bir ayağını uyga kirip assalamu aleykum qanda ahvalınız bugün qandara turupsiz deb ahval sorap andikin ular dua qılatdı. Oylap baqsılar. Resulullah uyga kirip şunda bir dua qılsa o ayollarning ko'ngli qanchalik yarab ketadi. Çünkü o Allah'ın peygamberi. Anandikin keşte esirden yenip yine ailesiga bir qatam kirib, hamda rasmiy bir yer yig'ilib o'ltirib, ayoldak chaqchaq gaplar, muhabbat so'lg'an so'zlar, ya'ni har birisinin dados dadin tinglab, g'am bo'lsa g'amin tinglab, nima kam, nima ya'ni uni boshqa vaqt ularga din o'rgatib, bilim berib, ya'ni Rasulullah'ning hayotidagi eng muhim ishlarning birisi Resulullah'ni ayollari yo'q his qilmaydi. Doğumluk özülen bir his kılattı. Bunu hazır kahvalımızı seliştirip bakayla. Bugün bir ayalı var insanlar. Bir ayalı var insanlar mı? Ayalı olarak uyda balla dadısı karısa etigisi dadısı ketkende uxlap kalgan, akşamüstü öy kirgence uxlap kalgan. Yani devamlılık bu dadısı balla toymaya atkan. Bu ayallarımı bir eğer ölen bir munduşup olturup da bir dettüküşüp bu olturuş ihtiyacı var da hem de. Resulullah günde yani normal ahvalda iki qatam şundaq ayollar bilan o'ltirib mo'ngishib qolgan. Yeni birisi hem de Resulullah'ınki şu hayatidagi obrazlik ishlardan birisi mush ayollarning ko'nglini utush. Ayollarning ko'ngliga xo'shallik bag'ishlash, o'ylab baqsizlar bir payg'ambar. Yani sahabeler Resulullah'a mındaq tikilib qarayanmaydiq degan bir haybatlik payg'ambar. Muşunda sırlıq bir peygamber. 7 qavat osmonning ustini vahiy tushadigan payg'ambar. Qandaq deyilsa, mush ayollarning ko'ngliga bir xo'shallik bag'ishlash. Shuning Rasululloh o'zim deydi, Alloh eng yaxshi ko'radigan amal bir musulmonning qalbiga xo'shallik bag'ishlash deb. Rasulullah'ning mush ayollar. Shuning misollardan hamda. Misollardan Rasululloh bir qatim safarga chiqdi-da, safarga chiqib sahabelerge sefer jarayonida, seferga yeriqchilik oldu, seferga aldıraşçılık oldu. Şu yerda ayolning qalbiga xo'shallik bag'ishlashdan mahrum qilmadi. Qanday qildi? Sahabelerge asl aldıda manqilashtiringlar deb Ayşaga qanday jugish baqamdi. Biz xiyolimizcha bir to'rt odamda ayol bilan jugishni o'zimizni nomus his qilamiz hamda. Bular Uyg'urchilikda hamda. Jugish baqamdiq deb Ayşa anamiz deydi, shuni ma'qul deb jugerishdik. U chaqda deydi, men nayt chaqqan, taqibinda bir samirib qolmagan.
Vaqtimda Rasulullah'ni yugurib aldık ötkitib Rasulullah'ni utib aldım deydi. Şimdi bir yıl degan Rasulullah yine şunday yugurisham da vaqtida ha deb yine yugurishdik. Maqatdim endi men sal samirib qolgan vaqtim Rasulullah meni aldım ötkitib ha Ayşe ma o'tgan yilqi bilan tang bo'ldi. Endi tang bo'ldi de. Endi tang bo'ldi. O'ylab baqsam. Ayşe annemiz dedi bir kunse mening qashimda ikki qiz bor dedi. İki kız da daplarını çelip nakşlarını etip gitti dedi. Peygamber Aleyhisselam olsa 5 yılga nemizde bir 5 yılda yürüyüp kolumda kılımda 5 yılga manda kılıp yüzünü itip işte tam taraf karab yattı dedi. Şu an Abu Bakır gelip vay Resulullah'ın uydum bu şeytan bakan go dep Peygamber Aleyhisselam Abu Bakır'ı bulan tosma. Çünkü bugün hem adamdan biri heyet oludu bayram buldu. Bizning bugün heyetimiz bayramımız. Yine Resulullah Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem mesela mescitte şu vaqtdagi musulmonlar o'zining milliy bir usuldagi bir narsa ekanini nayz qilishlar bilan qildigan. Habashlarning. Rasululloh hatto Oysha onamizga ko'g'ingiz bormi deb Rasululloh bilan birga turib, inkimni Rasulullohning do'zi qo'yib ko'rdim deydi. Yani bir romantik holatda, Oysha yani bir payg'ambar, shunchalar haybati bor. Tamam. Endi bu Resulullah'ın mesela şu qatarda Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'ninki bazı ayolları tövgü minmekçi olsa tizilip olturup Resulullah'ın mübarek tizg'i dastlab turib tövgü minişi. Biz odatda bir ayollarimiz maşinadan chiqsam da bir ishini ichib berishim ancha bak Uyg'urlar bizga nisbatan bir azroq bir narsamiz chiqib turgandek o'ylab baqsa Rasululloh o'sha yerda o'lib turibdi. Safiye anımız Resulullah'ın tızığı mübarek tızığı dastlab tövgümünü gelir o. Yani şu derecede. Andayken Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Ayşe anımızdaydı o. Resulullah öyge kiriştim burun çokum ağzı misbaklaydı deydi. Bu ne diyen gap? Yani ayallahının kaşık olgan çağda Resulullah yüzünü oңşap, çaşlarını tarap, kiyimlerini oңşap. Ameliyat düşünde pakiz bulmaz. Ameliyat Resulullah. Resulullah bir koçuda mangsa Uni keynin kelgan sahabalar makujini Rasululloh o'tibdi degan darajada Rasulullahning vujudidan ashta xushbaroq chiqadi. Shunda bo'lsa-mu Rasululloh qanday qildi deydi? Ash uy kirmoqchi bo'lsa, oldi bilan og'zini bir misvaqlatib kiradi deydi. Ya'ni ayollar uchun bir o'zini go'zallashtirib kiradi. Og'zi purab qolmasin deb kiradi. Yani biz ayolimizning qanchalik go'zal bo'lishini, pokiz bo'lishini o'ylasak, Rasululloh ayollarning çünkü aşında erlerinin şunda buluşuna halaydıqalıqını bilgeçke ayollarıma şunda. Mesela Ayşe anımızdan Resulullah kandak adam deyilse Resulullah insan normal bir insandı. Qarab baxsla. Üzünün ayıqını üz yamaydı, üzünün kiyimini üz yamaydı. Ailde ayollarının hizmetini qildi ve üzünün hizmetini üz qildi deydi. Ay xotin çay yakıvat, xotin anı qılıvat, xotin manı qılıvat. Biz şu hamda. Tehe anı qımsa xotun itaat qımıdı dep dinden qamçısını götürüp çıkmaz. Rasulullah ailde özünün ihtiyacını öz çıkarttı. Öçkini sağıttı şuna ama ayaqını yamaydı, kiyimini yamaydı, ve yaxdumu nefsu dedi. Özünün işlerini öz qılattı dedi. O bir peygamberin işte o. Tağa xotunun 9 vatıq birisi yok. Şuna ama demek bu Resulullah'ınki şu ailesine şunun arasında Ayşe anımız Resulullah hayatıda ailde ya xotununu ya balısını ya hizmetkarını urp bakmagan deydi. Hayatıda bir adamını urp bakmagan. Kol götürüp bakmagan. Kol götürüp bakmagan. Demek bu Resulullah'ınki buna şu ailde bir tamakını Resulullah qattiq tamakka öyen koyup bakmagan deydi. Xalı öygüz tamak bağım deydi. Basa yigizke siyaydi, yigizke mesela gak qımay qo'yib qo'ydi. Yani bir tamakka yemeklikka bir öyen koyup bakmagan. Biz şu tuzkan boptu, tuzluq boptu, anetmidin, neme qildin. Yani demek muşundaq bir en güzel bir musulmanның obrazı Resulullah tepelidemdi. Elbette sözlep gelsek yani Resulümüzün her bir ayali bilen bo'lgan münasebetleri çıkıp siz degandek yani 5-10 program qilsak ham yetmaydigan darajada hayoti va qag'ilni ko'rilmalarimizga har xil kitoblarni ko'rib qilib edishini havola qilib davomlashtirsak hamda Rasulullah'ningki ayollar mavzusida gap eshildi. Rasulullah'ning ko'p ayollik bo'lishidagi hikmatni to'xtalib o'tsak hamda. Rasulullah'ningki 11 ayoli bo'lib, Rasululloh tugab ketgan vaqtida 9 ayoli qolgan. Men mushu muhim bir nuqtani deyman.
tarixda o'tgan bir masalaga hukm chiqarish uchun biz shu tarixni shu vaqtining zihniyati bilan, shu vaqtining tushunchasi bilan, shu vaqtning madaniyati bilan hukm qilishimiz kerak. Tamam? Bunda degani Rasululloh payg'ambar vaqtida arablar dunyoda xotin elishning cheklamasi yo'qdi. Tarix kitobini o'qisa faqat arablarlar emas. Arablar Xitoylarning 100-150 xotin olgan to'g'ri tarixda o'qidim men. Xitoydan bakanda o'qib. Shunama yuğan ayaqning putlarini qisadigan ayollarning. Rasululloh ke vaqtda arablarning 10 dan 15 dan xotini vardı. Bu shu zamonda hech qanday bir ayib hisoblanmaydi. G'arib sanalgan. Ya hech qanday bu normal ahvoldi. Ammo Rasululloh kelib sanni 4 tushirishga va chuqum adolat bo'lishga, adolat bulanmasa qiyomat kunsi yuzining yerimi yo'q bo'lganligiga nurg'un nimalar. Islom kelgandan keyin İslam bununla çek koydu. Çek koydu. Hem de Resulullah'a kelsek, Resulullah'ını bazılar yani bilcirlap Muhammed Cihutunu adab xudu Resulullah'ını bir şehvetperest adamlık tasvirlaydı. Bunu obdan düşüneydi. Şerif şunu asla din yani düşmanı. bazı dinle düşünmeyenler. Resulullah taz yaş noçu vaxtıda işki qetim toy qilib bo'lgan, bir neçe balısı bo'lgan Hadicha anamız bilan toy qildi. Eğer ne bolsa Rasulullah şu çağda qaysi qiz tegmaydi. Arablar Rasulullah'ni payg'ambar bo'lishdan ilgari bu nayeti ishonchlik, samimiy, rostchil inson deb teklif qilib kelgan bu hatta eng chiroyli qizimizni beraylik xohlasang deb. Rasulullohga qachon mashina degan, xohlasang arablarniki eng chiroyli qiz olsang bering deb. Rasululloh qanday 25 yoshdan tortib 53 yoshgachalik Hadicha onamizla yashadi. Hadicha onamiz Rasulullohdan necha yosh cho'ngdi? 15 yaş çoğundu. Tamam? Yani eğer bir ayal paras er bolsa, 25 yaş vaxtıda işki qetim toy qilib bo'lgan, shunama balası var, üzün 15 yaş çoğundan alamdı. Eğer maqul onu algandan keyin osi bo'ldi Rasululloh. 53 yoshgacha Hadicha onamiz tugab ketdi. Bu jamiyat hargiz ayıplamaydi. Yo'q, hech qanday cheklama yo'q. Tamam? Uning bilan toy qildi. Ana nekin Hadicha anamız tugab ketdi. Peygamber Aleyhisselam 53 yaş dedi. Kimni aldı desler? Sauda binti Zam'a radıyallahu anh'ını aldı. Bu ayalımı yaş çoğun ayaldı bu. 40 yaşlarda bu ayaldı. Yani Peygamber Aleyhisselam Hadicha anamız tugab ketken çağda Peygamber Aleyhisselam'ın 6 balısı var. O balı qaraydigan oyanlandı. Şuna ana nekin Resulullah bu toy qilishda ana nekin kimni qizini aldı desler? Üzünün en yakın dostu bo'lgan Abu Bakr Ömer Raziyallahu kızını aldı. Rasulullah özünün en eşeddi bo'lgan düşmanlarının kızını aldı. Rasulullah andakin her xil sebeplerini aldı. Mesela Abu Sufyan Rasulullah'ın en İslam'daki birinci numaralı düşman. Nima uchun o Habiba anamızını aldı? Habiba anamız hicretinin peygamberlikning 5-yili Habeşistan'a hicret kıldı. O yerde İr'den Allah qandaqdır sebeplen İr'den ayrılıp kaldı. Ayrılıp kalgandan keyin yani bichar ayol şu yerde qilib bir chet elde sırtda musafir bo'lib kaldı. Bunu anlagan Rasulullah şu ayolning ko'nglini, şu ayolning bir obro'yini ko'tarish uchun jiroq bir davlat qizga şu qizdan uylendi. Rasulullah bir neçe yıldan keyin jami keldi o ayol bilan. Tamam? Yani Neccaşi xat yollab ayolning to'yliqini berib, men vakolatan şu ayolni men xotulliq al dedi. 200 dinar oltin berib o ayolni Rasulullahga olgan bo'ldi. Yana birisi bu ayol kimning qizi desa Abu Sufyanning qizi. Amda düşmanning qizini olganken şu bir islomga bo'lgan düşmanligida yenib, balki islomga paydası bula deb aldı. Diyendek ya Usab ya Busab Abu Sufyan ahirda Müslüman oldu. Rasulullah Safiye anamızını aldı. Safiye anamız Yahudi. Tamam. Ya kimden kızı ise aşağıdaki çoğun Hayber'deki en çoğun başlıktan kızı. Bu Safiye anamızın eleştik sebep. Biri Safiye anamız nesli nahiyeti isil nesil. Yani çoğun şu Hayber'deki Yahudilerin en çoğununki kızı. Şu olan sahabeler geldi ya Resulullah bu ayal nahiyeti bir çoğun nesillik şu Araplar da nesabe gibi qaraydı hem de. Bu nesabe ayal bu kim bu ayalın toyuqdek bir adam, toğrukdek adam yok dedi. Şu an Resulullah onunla İslam'ını
tunishtirdi, yaxshi musulmon bo'ldi. Rasululloh epti nim bo'ldi desizlar? Ya shu yahudilar musulmonni o'tirishga adovat butunlay tugdi. Shu qatamgi urushda asirga tushgan butun asirlar, o'lja ilingan mallar, pullar, oltin kumushlar yahudilarga qaytarib berdi musulmon. Nima qilsa Rasululloh ma ayolni olgandan keyin demak biz bulardan tuqqan bo'ldik. Qabilasi bilan. Tuqqan bo'ldik deb, ya'ni bu ayol o'zining qavmiga eng barakatli ayol bo'ldi. Demak hamda Rasululloh har bir ayolni olgan vaqtida shu zamonda qarasizlar, masalan, cho'ng-cho'ng qabilalarning qiz oldi Rasululloh. Nima ish qilsa, shu qabildan bir qiz olsa, shu qabilni hammasi urug' tuqqan bo'ladi degan gap. Hozir o'xshamaydi. Qizni olib opsini tilaydigan ish yo'q o'chaqda. Shunami? Ash bir qabildan bir qizni olsalar, shu qabilning hammasini urug' tuqqan bo'lgan gap. Shu sabab bilan ya musulmon bo'ldi, hech bo'lmasa aqllisi dushmanlashdan tugaydi. Demak, Rasulullohning to'y qilishi yoki masalan shuni ham bir masala, Rasulullohni agar biz xotin parast desak, Rasululloh Oysha onamizdan boshqa hech qanday bir qiz olib boqmagan. To'g'ri. Ya bir necha qatam to'y qilib bo'lgan, bolalari bor. Shunami? Ummu Salima onamizning og'achada 4 bolasi bor. Hatto Ummu Salima onamiz qanday qoldi? Ummu Salima onamiz eri shundoq qilib islomga xizmat ko'rsatgan novchi oila edi. Yo'lda tushib ketdi. Şo'nan Abu Bakr roziyallohu anhu Ummu Salimani alay deb bo'lsa, mening erimdan novchi kim bor deb takkillamadi. Umar roziyallohu anhu berma alay desa, "Voy menga o talay xosing to'g'ri kelsa" deb hech kimni yara olmadi. Eri bak novchi, isil, hech kim shuni bilan buni kim elish kerak? U Umarga tegmagan, Abu Bakrga tegmagan adam Rasululloh boshqa kim tegmaydi. Shuni Rasululloh bir men alay sizin dedi. Nima ish qilsa bu ayol 4 bilan tulqon bo'lsin. Yani demek Resulullah Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'nin ilişi ya şununki İslam'ı gösterken hizmet için onunla bir şeref verir. Çünkü Resulullah tekisini buldu. Ummahatul mu'minin buldu. Müminlerin anısı diyen şan şeref verir şunu. Tamam. Tamam. Yani bu boş şan şeref. Demek çünkü bu ailədəki münasibət əgər məşində bolmagan bolsa, yalğız biri ikisindən çəkilinib qalğan bolsa, bu ailədəki turmuşdakı bizga bugunga yetib kelgan Rasulullahning bütün muamelelerinin hammasi bugunga yetib kelmagan bo'ladi. Büyük bir hikmet var da bu yerda. Albatta. Şu sebeplerden birisi ular hammasi bizga nisbatan ustozlar edi. Qanday ustozlar edi? Bu turmuşda ayoldan boshqa o'qimaydigan nurg'un masalalar bor. Shundan emasmi? Biz masalan Rasulullohning oilasida bo'layotgan ishlar biz uchun din. Albatta. Buni bir ikki ayol, masalan, sizlar o'quvchi tarbiyalagan chog'da bir o'quvchi tarbiyalasi yaxshimi? 10-15 o'quvchi tarbiyalasi yaxshimi? Albatta 15, jahvoz yaxshi. Chunki Rasulullohning har bir tiniqlari, har bir qadamlari, uxlashlari, yeyishlari, ichishlari, o'ltirishlari, tarat ilishlari, oilasidan hammamizga nisbatan bizga din. Chunki Alloh subhanahu va taolo Rasulullohni va laqad kana lakum fi Rasulillahi uswatun hasana dedi. Sizlarga payg'ambarda o'rnak dedi. Ya'ni Qur'oni Karim o'qiladigan kitob bo'lsa, payg'ambar alayhisalom bir amaliy kitob. Yani dinni amaliy, masalan islom, masalan Qur'on hadisni biz ssenariy deb misol ko'rsatsak, Rasululloh o amaliy rol elib, uni jonliq bir harakatga aylantirgan bir payg'ambar. Undan keyin Rasululloh bu payg'ambarning elishlari ko'p ayol elishning yana birisi, ular bizga Rasulullohning oildagi dinni bizga yetkazdi. Shuning Rasulullohdan bizga hadisni eng ko'p rivoyat qilgan sahobalardan birisi Oysha onamiz. Rasululloh ma Oysha dinning yerimini bilib oldi, islamish Oyshada o'yinlar degan bir hadis bor. Shunami? Demak, ular payg'ambar alayhisolamning har bir ayol elishidagi sababni surishtirsak, har qanday insofli odam Rasululloh buni chuqum dinning manfaati uchun, musulmonlarning manfaati uchun qilib ekan. Allah subhanahu wa ta'alaning ko'rsatmasi bilan mushundoq qilib dinni insonlar to'liq oildagi dinni, oildagi inch kishilarni bu shular yetkazsin deb mushundoq qilib ekan deb tushunamiz ham. Albatta. Andiki Rasulullahning 11 oylik bo'lishi faqat Rasulullohga xos bir ish. Albatta. Çünkü müminler Allah Kur'an-ı Kerim'de 4 kişi belgilengenlikini bunu bir asıl koysak. Hoş hem de Resulullah ayallarga qandaq terbiye kılattı hem de. Şunda köp ayallarga. Hem de biz Kur'an-ı Kerim'de ya eyyuhellezine amenu qu anfusakum ve ahlikum nara. Ey Allah iman etgan Müslümanlar sizler ailangni
Üzənglarni Üzəngni və və ailəni dozaqdan qoğdanlar dedi. Əmdə bir ailəni yaxşı müsəlman qilish, yaxşı tərbiyələş, yaxşı oqutish, bularni bəxtli qilish, yəni biz erlərning məcburiyyəti. Əmdə Rasul Akram sallallohu alayhi və sallam şu qatada ayollarni nəydi yaxşı, köp ayol elishning bir maqsadi ularni yaxshi bir o'quvchi, yaxshi o'qituvchi, yaxshi ayol qilib tarbiyalab bizga o'rnak qilib sunmoqchi. Əmdə Rasul Akram sallallohu alayhi və sallam şu ayollarni tarbiyalashda özünün güzel ahlakı, güzel iş hareketleri, özünün hem güzellik ölen. Yani Allah Subhanahu ve Taala sen en güzel ahlak iyisi diyen güzellik ölen terbiyeleydi. Şu katadın ulanı şu Allah'a yıkılışqa ve Allah Subhanahu ve Taala kulçılık kılışqa, Allah'a ibadet kılışqa devamlılık bulanı buğrattı. Mesela Salime anımız şunaydı. Resul Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem bir keçisi çöçüp oğan dediydi. Çöçüp oğunup Subhanallah, Allah nime degen uluq, Allah nime degen pak. Allah Subhanahu bu keçiden nurgun baxt saadetlerini nazil kıldı ve şundaqla nurgun pitlerini düşedi bu keçedeydi. Dep bulup ma yataqdaki, öydeki, ma hujurdaki ayollarni kim oğutudu? Yani özüne ayol demekçi. Namaz oğutuduğu adam var mı degeni? Yani onu okup namaz okusun. Rubbe kasiyetin fid dünya, ariyetin fil ahire. Hey, ma dünyada şundaq bay ötken, şundaq isil kiyimlerini kiyip ötkenler, ahirette yanına şop kaldıgan iş var. Yani ma dünyada ahirette yakıla itek yakılıdığan bayla kembağal olap kaldıgan kembağalla bay olduğan iş var ahirette dep aşlarını agahlandırıp keçis kılıp namaz okuşu buyurgan. Çünkü bu yerde bir nurgun yaxşılıqның buvatqanlığını ve nurgun pitinin buvatqanlığını degen Peygamber sallam. Şun keçis namaz okusa yaxşılıqdan nesibis buldu, yamanlıqdan ço jıraq buldu. Rasul Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem Ramazan'ın ahırkı 12'si bütün ayallarının oğutup ibadetki birleşki buyurattı. Ayşe hanımız deydi o. Ramazan'ın o ahırkı 12 vaxta kiç gündüz ibadetki birletti dedi. Ve şundaqla Rasul Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem ayallarını terbiyeleşte şu nama elqi az bolsumu bir yaxşı işlerini davamlaştırışqa qiziqtirattı. Hoş. Az bolsa mı ya? Mesela Ayşe hanımızga ya Ayşe usturi minen nari velev bi şiqqi tamra. Ey Ayşe siz özünüzni xominin bir yerimçilik näsini olsun sadaqat qilib özünüzni dozaqdan saqla. Fe innaha tasuddu minel ja'i masaddaha minel şa'ban. O az olsa mı? Yani qo'zg'ash ketganlardan azroq yerni olsun to'yg'izdi. Dab Rasul Akram sallallahu aleyhi ve sellem. Anandan keyin ularni şu tuqqanlari bilan yaxshi o'tishga va taqvo bo'lishga, güzel axloqliq bo'lishga buyurdi. Ya Ayşe, aleyki bi taqvallohi yazil. Ey Ayşe, Allah'dan qo'rqa. O'ylab baqsizlar. Biz ayollarımızga ayolim, ey xotun, miyakila o'ltirib, deb dinni tushundirib, Allah'dan qo'rqishga biz vasiyat qilmaymizmi? Biz qilmaymiz. Hammamiz o'zimizni tekshirsak bo'ldi. Deb bo'lib, ya Ayşe, aleyki bi taqvallohi azza va jal. Allohdan qo'rqing va muloyim bo'ling. Muloyim bo'ling. Muloyimlik har qanday narsani go'zallashtirdi deydi. Qo'pollik har qanday narsani satlashtirdi. Yoki muloyimlik yo'q, har qanday ish sat bo'ladi. Davomli muloyim bo'ling. Nima? Deb axloqsiz gap so'zlarni qilishdan, axloq yetmaydigan ishlarni qilishdan qattiq cheklaydi. Masalan, bir kunsa Yahudilar kirib Rasul Akram sallallohu alayhi vasallamga assalomu alaykum dedi. Yani assalomu alaykum degan san o'lim bo'lsin degan gapda. Bular Rasullarni tuymaydi. Assalom bilan assam degan ikkisi yaqin emasmi? O'ryanmaydi deb Payg'ambar sallam va alaykum deb qo'ydi. Sizlarga shu bo'lsin. Degani men nima tilasam, shunisi bo'lsin dedi. Ayşamiz buni bilib Yahudilarga voy nima dedi Ayşamiz? Assalomu alaykum va la'anakumulloh va ghadaba alaykum deb voy o'lim san bo'lsin. Allah'ın laneti olsun deb Ayşe hanımız şu yada Yahudilarni tillab ketdi. Peygamber Aleyhisselam dedi, "Mehlen ya Ayşe sabr qil."
siz mulayim bo'ling, kam mulayim bo'ling va qo'pol bo'lishdan, so'g'aq bo'lishdan hazar aylang. Unda qo'pol, so'g'aq unda bo'lmang. Mulayim bo'ling. Degan keyin Oysha onamiz, "Ey Allohning payg'ambari, o'g'limni hozir men yahudansini" degandan keyin angladim. Men javob berdim, "Sizlar o'xshash javob berdim." Nima? Meninkini Alloh ijobat qildi, ularnikini ijobat qilmaydi deb, ya'ni Rasululloh men shundaq ularga yaxshi tarbiyalarni beradi. Ondan keyin Oysha onamizga, "Ya Oysha, iyyaka va muhaqqiratuz zunub." Ey Oysha, siz gunohni kichik sanamang yoki men bu kichik gunoh deb unda kichik gunohlarni hargiz qilmang, ogoh diqqat qiling deb, yana shu gunohdan jiroq bo'lishga, u gunoh mayli kichik bo'lsa-mu, jiroq bo'lishga mana shunday tavsiya qiladi. Adab o'rgatadi, axloq o'rgatadi, din o'rgatadi, Alloh yaqinlashishga buyuradi degandek. Istag'firu bin nisa'i xayron. Va o'zining ummatlariga musul degandek ash vasiyatni qilgan. Ayollarga yaxshi tavsiya qilinglar, yaxshi nasihat qilinglar, yaxshi tarbiyalanglar degan hadis shu aynan. Bizga shuni buyurgan payg'ambar alayhisalom. Xo'sh. Xo'sh, endi oxirgi kelib qoldik programmamizniki, mush Rasulullohninki har qanday bir oilada masala chiqmaydi, ko'ngilliroq bo'lgan ishlar bo'lmaydi deydigan ish bo'lmaydi endi. To'g'ri. Shunda oilada chiqqan masalalarni, har xil masalalarni qanday hal qiladi Rasululloh? Oldi bilan Rasul akram sallallohu alayhi vasallam inson. Rasulullohning ayollarimi hargiz ma'sum emas, inson. Unda bo'lgandan keyin Rasulullohning oilasida allaqandaqdir bir oilada kelib chiqadigan masalalarning bo'lishi tabiiy ahvol. Rasulullohning oilasida emas, Qur'oni Karimdagi tilg'andigan payg'ambar alayhisalom, boshqa payg'ambarlarning hayotini surish qismi oilada bir chuqur masala bo'ladi. Nuh alayhisalom bilan ayoli, Ayyub alayhisalom bilan ayoli. Xo'sh. Nima? Bunda bo'lish kerak. Nima uchun degan chaqda, ul agar faqat masala ko'rilmasa, bizning oilalarimiz masala ko'rilsa, biz qanaqa qilamiz o'sha chaqda? Shuning uchun masala ko'rilish orqali o masal qanday hal qilish orqali bizga payg'ambar alayhisalom o'rnak bo'ldi. Xo'sh. Anadan keyin oilada masal chiqish bu normal ahvol. Balki masal chiqmagan oilada masal bor. Lekin gapning postkallisini degan chaqda shu masalni qanday betaraf qilish. Masalan, Rasul akram sallallohu alayhi vasallam mush oilasida masal ko'rilsa qanday betaraf qiladi desizlar. Rasululloh ko'pincha masalalarni kulimsirashdan betaraf qiladi. Yani Rasululloh shunama unda talva, vaqirab, kulimsirab qo'yishlar. Buning nurg'un misollar bor. Kulimsirashdan qildigan. Masalan, shuning bir misolini aytsaga. Rasulullohning navbati Oysha onamizning uyida. Oysha onamizning uyida. Rasululloh Oysha onamizning uyida o'ltirsa, yeni bir ayoli Rasululloh yaxshi ko'rgan tamoqni etib Rasulullohga avatdi. Xizmatkor orqali. Oysha onamiz chidamay, qachini atdimi, ish qilib bir narsa qilib, osh avatgan, qachini yeg urib sindiribdi. Sahobalar bajmi o'shada. Atrofida sahobalar bor. Shuninglar Rasululloh gap qilmay, qanaqa qildi, qachini o'z yig'ib, iliq chechilgan tamoqni yig'ib, chiroyli qilib ep qo'yib, ananglar kullab qoldi. Ananglar kullab qoldi. Shuning uchun mush oilada nurg'un masala bor. Mush Imom Ahmad Hanbal radhiyallohu Imom Ahmad Hanbal rahimahulloh bilamiz an katta olim bu. Davomli o'lib ketgan ayoli Fatimaga 20 yil duo qildi ekan, o'lib ketgan ayoliga. O'lib ketib 20 yilgacha unutilmay duo qilgan. Boshqalar hayron qilib, bu sen bu ayolingga ajab duo qildi ekansa, bu nima sir bo'lsa, bu ayolim bilan 20 yil uy tutib, bir haqiqatdan bir varang-churang bo'lib boqmagan. Dek. Qanday gap bu desa, mening achchig'im kelgan chaqda ayolim meni ko'nglimni oladi. Uning achchig'i kelgan chaqda men uning ko'nglini oldim. Uni achchiq kelsa, men sakrab, vaqirab, voy nimishqa undaq, bundaq. Men o'ylab baqsa, bu oila masalasi shu. Ana achchiq kelgan chaqda mavo o'zini tutilish, mana achchiq kelgan chaqda. Payg'ambar Oysha onamizning achchiq kelgan vaqtida Rasululloh kulib qo'yiblar, qachini o'zi yig'ib, aqshqana qildi. Oysha onamizning saq qachidan birini chiqib, qachini sindirayotgan onamizga ma saq qachini apirib berib, Oysha onamizga ama qachini siz sindirayotgan chiroyli uyingizda mushni o'zingiz bir ishildi. Tugdi masala tugdi.
Yana bir masala. Mushu bir qatimliq safarda Oyisha onamizdan Safiya onamiz o'xshash safarga chiqdi. Payg'ambar bilib chiqdi. Safarga chiqqan vaqtda Rasulullohga Qur'on cheklashlar kimga chiqsa shuni olib chiqdi. Bir qatimliq safarda Oyisha onamizdan Hafsa onamizni, Safiya onamizni bir olib chiqdi. Hafsa mu Safiya mu ikkisidan birisi. Şo'lan bu Oyisha onamiz uruq. Am minigan to'g'isi ishtikmangdi. Hafsa onamiz ham simizroq, ham yuktaqjiq, to'g'isi uruq ojiz ekanda. Tamam? Shuni bilan Payg'ambar alayhisalom Oyisha onamiz bilan Safiya yoki Hafsa onamizning to'g'isini almashtirdi ekan. Mani sen men ekan. Oyisha onamiz chidamay, "Voy, sizmi payg'ambarmi?" deb soldi ekan. Oy sizmi payg'ambarmi? Endi demak bek naqchil qilib ketadigan payg'ambar sam avita shukkina ya Aisha. Şeyh qotimiz. Degini o'ylab olsa bir payg'ambarni sen payg'ambarmi deb gumon qilsa iymondan ajraydi. Rasululloh shodi, "Voy, iymondan ajrding, endi sen kofir, do'zax." Ya, Aisha shaqlamsiz degani Aisha darhol o'zini tilib, "Ya Rasululloh, astag'firullah. Meningki gunohimni tilislar, men xatolashdim." Ashad o'ylab baqsa payg'ambar sallam, "Voy, sen mening payg'ambarimga gumon qilamsan, butun dunyo xalq musulmonsa oyalim." Yo'q. Nur qo'yishni emas, kulimsirablam o'tkazib o'tadi. Bu oiladagi payg'ambar alayhisolamningki eng yana bir Oysha onamizning bir gapi bor. Agar men sendan xafa qolsam, la va robbi Ibrohim deyman. Bu baqa mundaq Rasululloh ayollarining bundaq hissiyotini chira ifodasi qarabmi bir men sizning ochig'ingiz kelib qolganda men sizning so'zingizni bilib olmadim Rasululloh to'g'ri. Ya Rasululloh qanda bilib olsa desa, siz ochig'ingiz kelgan chaqda Ibrohim alayhisolamning Robbi bilan qasam qilma deysiz. Xo'shal vaqtida Muhammadning Robbi bilan qasam qilma deysiz. Deganda ekan. Andiki Oysha onamiz deydi, men faqat haqiqatan to'g'ri bilibsa, ben fakat açığım gibi kalsın. İsmimden başka hacir kılmayman. İsmimden başka taşlamayman. Yani Resulullah'ın şu kadar ayallarının ki hissiyatını, ayallarının nemesini düşündüğallığı, köngülü bulduğallığı, şuna mı? Bir çıkıp dur demle. Demek Resul Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem ailedeki anamınki Resulullah maş ailedeki işlerini kömeslik selip bir taraf kaladı. Anda şu alaqi xuddi bir ayol düşmandak, o'shda otaz mikroskopdan do qarab xatoligini, kichik xato pok tutib birisiga sen qilding, men qildim, bir-biriga onda bo'lmaydi. Allah subhanahu wa taala Qur'oni Karimda hunna libasul lakum wa antum libasun lahunna deydi. Ayollar sizningki erlarning kiyimi, erlar ayollarning kiyimi deydi. Kiyimi degani nima gap? Bizning kiyim bizning oldi bilan nima qildi? Bizning satyalarimizni, avratlarimizni yopdi. Shundaqmi? İkincisi kiyim bizni chiroyli qiladi. Bu her ikkisi bir-birini qarg'alab, shu ozroq bir xatolash bo'yicha kapul tutiblar, mandaq bir xil dushmanlashish bo'lmaydi. Rasululloh qanday qildi desa, mana ko'z yumdi. Masalan bir vaqalik bor. Oysha onamiz deydi, bir kunsi mening navbatim kelgan chaqda, payg'ambar alayhisalom uy kirib, beshiga kelgan sallasini asta qo'yib, chapinni silib, oyog'ini silib, hatli qo'yib, qishimda yatdi deydi. Yetib xuddi meni uxlatib qo'yganda qilib, men uxlaganda yasam g'ibda shunda asti qopdi deydi. Asti qopib, chapinni asti kiyib, ishigini asti ichib, asti bo'lib chiqib bordi deydi. Shuni bilan kullikim tutib, men asti chapinimni kiyib, ya'ni abayimni kiyib, beshimga yog'liqimni atib, asti chiqdim deydi. Chiqsam Rasululloh chiqib, uydan chiqiblar Baqiy, yani Müslümanların kabristonligi var dedi. Müslümanların kabristonligi Rasululloh uyinaliq taxminan 100 metr atrofda. Bir uzun turib, keyin uzun duo qil dedi. Yana duo qilib boshqa ayolni uy ketmasin deb yana turdim dedi. Shundan payg'ambar alayhisalom asta o'libdi, men g'ib o'rildim dedi. Rasululloh istig'man dedi. Yugadim dedi. Ashta qilib g'ib uy kirib jim yetib oldim dedi. Yetibsam asta payg'ambar kirib, hamda payg'ambar nima uchun ijtimoiy qarshi bir kichik qapqa binasini ko'rgan Rasululloh misol ansirdan bir nimba deb yeydigandek. Shundan payg'ambar Oysha ajabbak bir nafsimiz cho'nqur nafas etib ketibsiz. Unda aloqa yugurib kirgan ekan. Shundan, "Ey Oysha, siz
Allah va Allohning rasuli zulm qilib qo'yammi deb o'ylab qoldingizmi? Bu yerda nimda voy gumonxo'r, voy sen mendan gumon qilib, men boshlayolmadim, nimda rasululloh? Sizga Alloh va Allohning rasuli zulm qildi deb o'ylab qoldingiz. Siz zulm qilgan boshqasining navbatingiz boshqaga ketmayman men. Deb andiki rasululloh nima uchun chiqqanligini deb berayna. O'ylab baqsizlar, boshqamiz bo'lsa, voy gumonxo'r, voy bemuncha gap. Nima? Rasululloh Ayşe hozir Jibril keldi. Jibril kelib Muhammad sen qabristonlarga berib, musulmonlarga duo qildi de, men duo qildim, qaytib keldi. Hem bir vaqalik ma, shaytoningizga keldim degan vaqalik. Ayşe hanımız dedi, bir kun yetib, bunda qo'limni Baba Rasululloh silsam yo'q deydi. Silsam anki Rasulullahning beshiga qo'lim tekatdi deydi. Rasululloh o'g'inib, "Avaja shaytoni." Ayşe, shaytoningiz kelyapti deganda, "Sinima shayton kelyapti" dedim deydi. O'ylab paslamdi. Shu yerda Rasululloh desa, dedi, mening bu shaytonim bor. Sinim shaytonim bormi ya Rasululloh? Mening shaytonim bor, lekin Alloh mening bu shaytonning musulmon bo'lishga menga yordam qiladi. Musulmon qiladi. U yerda voy andaqa yana qanday qarasamda, masalaga shu bir ozroq bir gaplar bilan. Rasululloh mana mush vaqalikdimi Rasulullohning yana ishni qanday hal qildi suhbatlar hal qildi. Urush bilan, tillash bilan, vaqirash bilan, batnash bilan hal qilmaydi. Suhbat bilan. Demak, Rasululloh oilik masalalarni qanday hal qiladi desa, suhbatlar hal qiladi. Bu mu nəhayət mühim. Yəni söhbət bilan oiladagi masalalarni. Ondan keyin Rasululloh oiladagi masalani nasihat qilish bilan hal qiladi. Masalan, bir majburiyatni ado qilmasa yoki bir xato ishni qilib qo'ysa, masalan, Oyisha onamiz, Safiya onamizning kunlab minchilik Safiya debdi payg'ambar alayhisalom. O'sha minchilik Safiya degani baka demakchimdi. Payg'ambar alayhisalom qulti kalimatin law mazajatil bahr la mazajatha. Qulti bi kalimatin. Shunda bir so'zni qildingizki, agar dengizga bu so'zingizni chilisa, dengiz sesib ketgan bo'ladi, ya'ni butun dengizga yetgan bo'ladi degandek, mana nasihat orqali chiroyli, ya'ni Qur'on, hadis, yaxshi gaplar orqali nasihat qilib uyda kishilarni bitirib qiladi. Haqiqatan uzun so'z desak yetmaydigan darajada payg'ambar alayhisalom ayollarning masalan ismini kichikiltib ya Aish deganda ya Uwaysh ya Humayra amdraslar akilat ismlar ism bilan chaqirishi xuddi o bek jaqamda deysak bu haqda men deyman Oysha onamizdan payg'ambar alayhisalomning axloq qanday deysiz Qur'on deganki yetdi demak har qanday bir musulmonga yetadigan so'zlar. Programning oxirgi savoli bilan tugatsak, bugünkü sualimiz hamildar ayollarning ro'za tutishi afzalmi yoki tutmaganimi? Endi Allah subhanahu va taala Qur'oni Karimda ya ayyuhallazina amanu kutiba alaykumus siyam kama kutiba alal ladzina min qablikum la'allakum tattaqun deb ey mu'minlar sizlarga ro'za farz qilindi, ro'za yozildi degan gap. Shuning ichida homilim bor. Homilma asli qoida bo'yicha ro'za tutish kerak, ro'za farz. Ammo endi bu homillik alayda ahvol bo'lganlik uchun shariatimiz buningda homilningki ro'za tutib tutmasligida 3 xil holat bor. Birincisi ro'za tutish ruxsat, ya'ni tutmusun bo'ldi, tutsun bo'ldi, ya'ni tutmus ruxsat. Ikkinchisi kasalning jumlasi kirdi. Kasalning jumlasida. Chunki Qur'oni Karimda va alallazina yutiqunahu fidyatu ta'am miskin deb. Ya'ni ro'za tutishga tast chidaydiganlar yoki ro'za tutishga taqat qilmaydiganlar onun nima bas bo'ldi, fidya bas bo'ldi dedi. Kasallar. Endi bu homilmi, masalan, ro'za tutib qolsa ya o'ziga ya balasiga zarar yetadigan bo'lib qolsa, u chaqda ro'za tutmusin bo'ladi. Ruxsat. Endi bo'libmi? Demak, homil ro'za tutmasa joiz tarpi bor. Ro'za tutmasa joiz, ruxsat. Boshqa kun tutib oldi. Ro'za tutmasligi vojib. Ro'za tutmasligi, ya'ni iftor qilish vojib. Yoki iftor qilishi harom. Bu qanday? Masalan, normal ya ro'za tutmasa o'zininki balasiga ta'sir etmaydi, o'zi kuchlik, yaxshi, ya sog'lom ayol, balasiga o'zi ta'sir etsa, o chaqda ro'za tutmasa harom bo'ldi. Tutish kerak. Tutish kerak. Ammo ro'za tutsa balasiga yoki o'ziga ziyon tegadigan bo'lib qolsa, o chaqda ro'za tutmaslik bu ayolga vojib. Çünkü Payg'ambar alayhisalom la darara va la dirar dedi.
Ve la tulqu Allah subhanahu ve la tulqu bi eydikum ila tahluka. Özünüzü bir halaka taşlamanglar deydi. Üzengim ziyan seliş yok, başkalarım çok ziyan keltiriş yok. Dinimizden tutqa yolu şu. Şu qatada mesela İbn Üseymin rahmetullahi aleyh mındaq deydi. Hamildar ayalının ahvali mında iki xil bo'ldi. Birincisi özü küçlük, roz tutish qandaq bir ya özüge ya bir törelmege ziyan ketmeydi. O çağda roz tutuşu vacip, bu Ramazan tutmaslığa özür yok dedi. İkincisi roz tutsa sabr kılanmaydı. Yani ya baldın çatak çıkıdı ya üzdün çatak çıkıdı. Ama bunu eğer okumaya kalsa şu işençilik, tecrübelik Müslüman doktorun meselesi olsun bunu. Çünkü mesela bazı devletlerde okşmaydı. Mesela bazı devletler havası şunda salqin, gündüz nayet kısa vakit küller var, kış vakti kildiğin. Ondan çağda balığa yüzü təsir etmişsen tutsun bulduğun gibi. Ya ki muşunda ahvalda hem de qanday qildi o desa, iftar qilib, roz tutmay, kin tutuvası buldu. Kin tutup aldı. Yani bazı ölümalarımız eğer davamlı qaşlar tutamaydigan şop qalsa, kunde bir miskinge taam bas buldu degan var. Fidya. Lekin bu gap tas kuchli gap emas. Ko'pincha olimlarimiz o'z tutish kerak deydi. Chunki Payg'ambar alayhisolamning hadisi var bu haqda. Allah subhanahu taala musafirdan rozini ve namazının yerimini götürüvetdi deydi. Rozunu götürüvetdi degene roz tutmusun buldu. Namazının yerimini götürüvetdi degene 4 rekat namazda 2 rekat qasr o'qish bo'ldi. Ve hamildar ayoldan bal emitgan ayoldan rozunu götürüvetdi degan hadis var. Buni aş Buxariydan başka sayısından 5 kitapta nakılgan hadis şerif. Yani götürüp başka vakti tuttu demek. Ha, başka vakti tuttu. Çuqum tuttu, qazasını qildi. Çünkü ayollar hayız vaqtida namazının qazasını qilmaydi, rozunun qazasını qildi. Mushu hamildar ayollar ya tug'utliq ayollarmi namazının qazasını qilmaydi. Ya nima qilsa, hayızdar ayollar namazının qazasını qilmaydi, rozunun qazasını qildi. Xo'sh. Ma hamildar ayollarmi shu kin balisi cho'ng bo'lganda, o'z tug'ib bo'lgan vaqtida chuqum shu rozuni bir kun qazasını qildi. Köpten köp rahmet, Allah razı olsun. Şuna qilib programımızı vakit itibarı bilen müşahede ahirleştirsek. Kadirli görünmelerimiz bugünkü mana bu Resulullah programımızın 4. sanida ailedeki Resulullah hakkında söhbet kıldık. İnşallah sözlengenlerden elbette Resulümüzün hayatındaki, aile hayatındaki mınxil görünüşün fakat bir qanchasını tilga alalık belkim. Yani misal süptede deyilgen bolsa. Tixinbek köp bilişimiz, Tixinbek arkaysı kitaplardan körüp, özümüzün hayatını şununla selip menaşqa tirişimiz gerek elbette. Çünkü bizden baxtimiz, dünya ahiretlik, şu dünyadaki aile hayatımızdaki baxtımı elbette şu özümüz yaşayatkan, özümüz idare qilmayatkan ailemizge münasebetli bolganligi üçün. Qancha bu meselede, qancha köp bilsek özümüzge paydası. İnşallah ayetki programımızda Allah hayat verse görüşeceğiz. Cenab-ı Allah tavşirimiz. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi Teala ve Berekatuhu.